Assalomu alaykum. Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda yana Oydan hayot live dasturi. Bugun 13-mart haftaning chorshanbasi. Assalomu alaykum azizlar. Barchamizga muborak Ramazon xayrli va barokatli kelgani rost bo'lsin. Mana bugun biz Ramazon oyining 3-kunida ham siz bilan diydorlashib turibmiz. Bugun ham siz uchun eng saralarini, eng foydalilarini ilinishga harakat qilganmiz. Siz esa biz bilan birga bo'ling va bizdan eshitganlaringizni albatta o'z hayotingizga tatbiq eting. Albatta, aziz muxlislar, bizni nafaqat teleekranda balki ijtimoiy sahifalarda ham ko'rish mumkin. Buning uchun esa doimgidek mana shu sahifalarimizni hammasiga obuna bo'ling va bizni ko'rsatuvimizni qayta-qayta ko'ring va berib borilayotgan tavsiyalarni hayotingizga tatbiq eting. Shunda hayotingiz juda ham oydan bo'ladi. Ana endi esa bugungi sahifalarimiz qisqacha anonsi bilan tanishib o'tasiz. Oshxonamizda doimiy hamkorimiz shifokor endokrinolog tibbiyot fanlari nomzodi Dildoraxon Yo'ldoshova bugun xizmatdalar. Bugun Dildoraxon bilan qandli diabeti bor ro'zadorlar uchun muhim tavsiyalarni eshitamiz. Dildoraxon assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Sport maydonchamizga esa Angrendan mehmonlar kelishgan. Angren shahar 34-chi sonli tayanch harakat a'zolari shikastlangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internati o'qituvchisi Sherzod Qoshev hamda ushbu maktab o'quvchilari ular bilan so'nggi kunlarda o'tkazilgan musobaqalar va ularning natijalari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yana bir mehmonimiz, doimiy hamkorimiz, Oyda hayot live dasturi image maslahatchisi, Ozoda butik liboslar do'kon rahbari, image maslahatchi Ozodaxon Qodirova bilan bo'ladi. Ozoda opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Bugun Ozoda Qodirova bilan biz mavsum uchun kerakli bo'ladigan tavsiyalarni bu yil bahor mavsumida qanday trendlar bo'ladi, ranglar qaysilarini ko'proq tanlaganimiz va ranglar uyg'unligini birgalikda tanlashni o'rganamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Aziz muxlislar, odatdagidek Oydan hayot live dasturi jonli efirda, shuning uchun SMS savolimiz ham bor. Mana shu SMS savolga siz ham faol bo'lib javob berishingizni iltimos qilardik. Demak, bugungi SMS savolimiz quyidagicha: farzandingiz professional sport turi bilan shug'ullanishni istaysizmi? Savolga javoblaringizni qisqa raqamga yuborishingiz mumkin, ya'ni 37-08 raqamiga yuboring. Ha javobi uchun U5, yo'q javobi uchun esa U6 kodini yuboring. Sizning javobingiz biz uchun muhimligini unutmang. Va dasturimizni boshlashdan avval bugungi image uchun ham Ozoda Qodirova va Ozoda liboslar do'koniga alohida minnatdorlik bildiramiz. Aziz, siz uchun yig'inganlarimiz mana shulardan iborat. Bir soat vaqtingizni biz bilan o'tkazsangiz, albatta foydadan xoli bo'lmaydi. Hozir esa navbat e'lonlarga. E'lonlar juda ham tez o'tib ketadi. Ana undan keyin esa albatta bizni kuzating. Navbat e'lonlarga. Tomosha qilayotganingiz Oydan hayot live dasturi va biz ilk suhbatdosh bilan suhbatga kirishga tayyormiz. Bugun oshxonamiz egasi shifokor endokrinolog tibbiyot fanlari nomzodi Dildora Yo'ldoshova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dildoraxon, sizni sog'lik salomatlikda ko'rib turganimizdan benihoyat mamnunmiz va adashmasam mana bugungi kunda bir oy davomida mutaxassislarning beradigan tavsiyalari yurtdoshlarimiz uchun juda ham kerakli, manfaatli bo'ladi. Chunki Ramazon oyida ro'zani tutishni niyat qilganlar juda ham ko'p va ularni orasida ayniqsa qandli diabeti bor bo'lib turib ham mana shu kunlardan bebahra qolmaslikni xohlovchilar juda ham ko'p bo'ladi va bugun sizni aynan shunday qandli diabeti turli darajalarda bor ro'zadorlar uchun muhim tavsiyalarni berishingizni xohlab taklif qilganmiz. Marhamat, so'z sizga. Avvalambor ro'zani foydasi haqida gapirib bermoqchiman. Ro'za tutish yoki zamonaviy tilda interval ochlik. Interval ochlikni foydasi haqida hattoki yapon olimlari Nobel mukofotini ham olishgan. Interval ochlik yoki ro'zadorlarimiz 30 kun ro'za davrini agar biz 2-3 qismga bo'lib olsak, birinchi boshlang'ich qismida 8 soat ochlik boshlangandan keyin organizmimizdagi qolgan ovqatlarimiz yana qayta so'rilishi boshlar ekan.
Ve sekin asta birinci başlangıç davrlarda içeklerimizdeki agar har xil patogen mikroorganizmlar bo'lsa yoki zamburug'lar bo'lsa, bularni sekin asta parçalanıp yo'q bo'lishi, ya'ni içeklerimizni tozalanish prosesleri ketarkan. Ve başka azolardaki tıkalmalar ham sekin asta tozalanish bosqichlari bo'lib o'tadi. Keyinchalik mana shu davrda boshida ko'pchilik bosh og'rig'i, holsizlik yoki shunga o'xshash noxush holatlarni his qilishni boshlashadi. Chunki mana mashhur parchalangan patogen mikroorganizmlar organizmda intoksikatsiya belgilarini keltirib chiqaradi. Sekin asta keyingi bosqichlarga o'tayotganimizda bu belgilar kamayib boradi va organizm hujayralarimiz hamma to'qimalarimizdan tiqilmalarni, chiqindilarni sekin asta chiqarishni boshlashadi va bu tozalash protsessi boshlanadi. Tozalash protsessi bilan birgalikda immunitetimiz ham oshishni boshlaydi. Ve ro'za dorilarining oxirgi davrlarida immunitetlar oshgan, energiya qo'yilishi boshlaydi, energiya ishlab chiqarish oshadi va bu insonlar zehnlari o'tkirlashadi, diqqatlari yana ham yaxshilashadi, xotira kuchayadi va o'zlarini tetik his qilishni boshlashadi. Agar bu ro'zador to'g'ri ro'za tutsa, aytmoqchimanki, agar biz ro'zani masalan yengil hazm bo'luvchi uglevodlarga boy bo'lsa ratsionimiz yoki shirinliklar, konditor mahsulotlari, trans yog'lardan tayyorlangan taomlarni ko'p ishlatsak yoki ko'p iste'mol qilsak, bu proseslar biroz o'zgarar ekan. Ya'ni ro'zani foydasi pasayishi boshlaydi. Qandli diabet, masalan, asoratlanmagan qandli diabet insonlar ro'za tutadigan davrda ularga ham xuddi shunday tavsiya beramiz. Ya'ni ratsionlarida uglevodlarni chiqarib tashlaymiz yoki aksincha murakkab uglevodlarni iste'mol qilishlari mumkin. Ya'ni yormalar, grechkalar, perlovkalar, mana bularni ular iste'mol qilishlari mumkin. Birinchi navbatda suv ichish rejimiga rioya qilishlari kerak. Ya'ni ertalab sahardan turib iliq suv ichishimiz kerak. Suvimizning harorati 40 gradusning atrofida bo'lishi kerak. Muzda ichib qo'ymaymiz, chunki biz kunduzi bilan och yurganimizda oshqozon ichagimizda aytib o'tgandek har xil protsesslar davrida biroz shikastlanishlar bo'lishi ham mumkin. Bundan saqlanish uchun ertalab issiq suyak sho'rvalardan boshlashimiz mumkin. Suyuqlik ichish rejimini yo'lga qo'ydikmi? Ratsionimizda ertalabdan kletchatkalarga boy va oqsilga boy mahsulotlar bo'lishi kerak. Kletchatkalarga boy, mana masalan, mana bunday salatlarni buyurishimiz mumkin. Salatlarimizda yoki mana oqsil yedik, go'sht yedik, baliq yedik, salatlarimizga ko'proq foydali yog'lardan foydalanishimiz kerak. Masalan, zaytun yog'lari yoki zaytun yog'ini o'zini ishlatishimiz mumkin. Yo bo'lmasam avokadolar, yong'oqlar, har xil mana don mahsulotlari bo'lgan yog'lardan foydalanishimiz shart. Chunki bu yog'lar bilan bizi o't yo'llarimizni, o't ajralishini kuchaytirib beramiz va hazmimiz yana ham yaxshi bo'ladi. Kechqurungi iftorlikda ko'pincha iftorlik paytida ko'p insonlarning xatosi haddan ziyod ko'p yeb qo'yishadi. Va bizani xalqimiz somsalarni yaxshi ko'rishadi va somsalarimizda ko'pincha trans yog'lar ishlatiladi. Demak, bizga iloji boricha somsa yesek ham oddiy xamirdan tayyorlangan somsalarni yoki ko'k somsalarni iste'mol qilishimiz mumkin va albatta uning yonida oqsilimiz va har xil kletchatkaga boy bo'lgan salatlarimiz bo'lishi shart. Dildoraxon, mana kuni kecha oila davrasida shu narsani muhokama qilganimizda men yana bir bora ta'kidlashimga to'g'ri keldi. Asosan bizni dasturxonlarimiz siz yuqorida aytib o'tgan yengil uglevodlarga boy. Masalan, saharlikka osh yeyish hozir juda ham urf bo'lyapti, lekin oshni asosiy o'sha mahsuloti guruch bu yengil uglevodlarga kiradi. Guruch biroz og'ir hazm bo'ladi va guruch organizmimizga tushgandan keyin u shakarga aylanib so'riladi. Nima uchun biz ertalab yengil uglevodlarni iste'mol qilmaslikni tavsiya qilamiz? Agar biz shirinliklar bilan saharlik qilsak,
bu şirinlikler insulin ajralishini kuchaytirib yuboradi. Çünkü her bir yegan uglevodimizga insulin reaksiya berib ko'p miqdorda ajralishi mumkin. Ve bu kun davomida bizni chanqashimizga ve yana qornimiz ochib ketishiga sabab bo'ladi. Shuni oldini olish uchun ham ertalab ko'proq oqsil mahsulotlari ve salatlarga boy ve foydali yog'larga boy mahsulotlarni iste'mol qilsak bizni ham to'q tutadi, ham kunduzi bilan qiynalmasdan roza davrini o'tkazishimiz mumkin. Ve bugün siz tayyorlab kelgan mahsulotlar ham aynan şu qoidalarga rioya qilingan holda tanlangan. Albatta. Ertalab masalan bize til yishimiz mumkin, qaynagan go'shtlar iste'mol qilishimiz mumkin, baliq yishimiz mumkin. Uni yonida albatta kletchatkalar bo'lish kerak va mana bu bugun tayyorlangan salatni tarkibida pomidor, bodring, ozgina tvorojniy sir bilan zaytun donachalari bor va avokado bor. Zaytun ham avokado ham foydali yog'larga boy tarkibi. Shuning uchun bularni agar biz doimiy ravishda iste'mol qilsak, biz roza davrini juda ham foydali o'tkazamiz. Tushunarli. Endi marhamat. Ro'zadorlar kunlik suv normasi o'zi qancha bo'lishi kerak deb bor? Kunlik suv normamiz hammani ko'pincha biz og'irlikka qarab hisoblaymiz. 2 litrdan 3 litrgacha. Endi ro'zador insonlar birinchi saharligi ko'proq miqdorini, masalan, agar biz 2 litr suv buyursak, 1,5 litr yoki 1 litrdan ko'proq qismini ertalab saharligi ichganimiz ma'qul. Kunduzi bilan chanqashimizni oldini oladi va organizmimizdagi kunduzi bilan bo'ladigan modda almashinuv jarayonlari uchun suv juda muhim va kerakli. Shuning uchun ham ertalab hech bo'lmaganda 1,5 litr suv ichishga ulgurishimiz kerak. Ana qarang, bizda odatda suvni iftorda og'iz ochishdan oldin suv bilan ochilish nuqtai nazarda suv bizni e'tiborimizda bor, lekin saharlikda og'iz yopilgunga qadar 1,5 litrgacha suvni ichish haqida hamma ham rioya qila olmaydi. Menimcha mana Akmal aka ham hayron bo'lib shunaqa reaksiya bildiryapti, lekin demek ki bunu bajarsa bo'ladi. O'sha ovqatlanishni orasida albatta bir soat vaqtliroq dasturxonimizda taom tayyorlaguncha shuni oralig'ida xoplab-xoplab kichkina-kichkina porsiyalar bilan ichib ulgursak bo'ladi. Bizga o'xshab tayyor dasturxonga turadiganlar qanaqa? Ha, erkaklarni qo'ya qoling. Endi imkoni qilish kerak. Endi demak, o'zingizni salomatligingiz haqida o'zingiz qayg'urishingiz kerakligini tan olganingizdan keyin o'sha vaqtliroq turgan paytingizda ishni shu iliq suv ichishdan boshlashga qaratish kerak bu. Chunki menda yuqorida Dildoraxon aytdilarki, bir yilda bir marta keladigan mana shunday bir imkoniyat oyida biz maksimal darajada salomatligimizni qayta tiklab olish uchun ishlatsak ham bo'ladi, lekin bunday imkoniyatni qo'ldan boy berishimiz ham o'z ixtiyorimizda ekan. Endi har bir organizm individual. Ba'zi insonlarga yarim litr yoki 800 gram yoki 1 litr suv yetarli bo'ladi. 1 litr deganimizda ko'pchiligi u ko'pga o'xshab ko'ringani bilan aslida u ko'p emas. Masalan, 3-4 ta bokal suv ichsiz, uni o'zi ham pachti 1 litr bo'lib qoladi. Shuning uchun hech bo'lmaganda 1 litr ichishga ulgurasiz. Dildoraxon, biz bilamiz, mana siz bilan ko'p suhbatlardan biz ham ancha bu sohada axborotga egamiz deb ayta olamiz. Mana qandli diabetni ham turli darajalari bor, va mana shu darajalarga qarab turib ro'zadorlarga qo'yiladigan qanaqadir bir tavsiyalar, talablar ham o'zgarib borsa kerak. Masalan, albatta qandli diabetlarga ham ratsionga ularni avval, agar diabeti bor insonlar roza tutishni niyat qilishsa, ular avvaldan shifokorlar bilan maslahatlashib rejalashtirishlari lozim. Roza davrida ular ham ratsionlarini ko'rib chiqishadi. Ular shundoq ham parhezda yurishadi va parhezlarida parhez davomida, roza davri davomida ular qondagi qand miqdorlarini nazoratida bo'lishlari shart. Roza og'iz davrida ular hech qanaqa tabletkalar yoki insulinlarni qabul qila olishmaydi, lekin ular qondagi qand miqdorini nazorat qilishlari mumkin. Bu bilan ularni roza og'izlari ochilib ketmaydi. Shuning uchun roza tutaman degan insonlarga biz har doim qand miqdoringizni kun davomida o'lchab turing deb buyuramiz.
kun davomida agar qand miqdorlari to'rdan tushib ketsa yoki 11-12 dan oshib ketadigan bo'lsa, demak ro'zani ochib yuborish buyuriladi va u insonlar o'ziga yordam ko'rsatishlari kerak. Men kuni kecha aynan mana shu Ramazonga tegishli bo'lgan imom domlalarimizni televizor orqali fikrlarini eshitganimda xuddi shu gapni aytishdiki, masalan aytaylikki, u yoki bu xastaligi bor insonlar avval albatta shifokor bilan maslahatlashishlar kerak va ularni salomatligiga keskin zarar bo'lmaydigan holat bo'lsa agar ular bemalol ro'za tutishlari mumkin, lekin o'z salomatliklariga zarar qilmaydigan tartibda ovqatlanish kerak degan fikrni o'sha ilmli insonlar ham aytishyapti. Demak, qandli diabeti bor odamlar ro'za tutmoqchi bo'lsa, avvaldan, ya'ni bir oy oldin siz kabi mutaxassislarga, shifokorlarga, doktorlar bilan maslahatlashgan holda tutishadi. Albatta, bu insonlar diabet bilan asoratlanmagan bo'lishlari kerak. Dildoraxon, mana hozirgi keltirgan yeguliklar, siz tayyorlagan yeguliklarda oqsilni ko'rdik, murakkab uglevodlarni ko'rdik, kletchatkani ko'rdik, yog'larni ko'rdik. Ana endi baribir bizni qiziqtiradigan savol, shirinliklarni o'rnini nima bilan bosganimiz ma'qul? Biz diabeti bor ham, yo'q ham ro'zadorlar uchun shirinlik o'rniga qaysi payt qanday mahsulotlarni tavsiya qilasiz? Shirinliklarni o'rnini biz yormalardan olishimiz mumkin yoki grechkalardan olishimiz mumkin, chunki ular murakkab uglevodlar. Voy, uni shirin mazasi yo'q-ku? Uni shirin mazasi yo'q. Lekin ular organizmimizni xuddi uglevodlarga o'xshab o'rnini bosishi mumkin. Masalan, ko'p insonlar shiringa o'ch bo'lishadi. Ro'za davrida xumor bo'lishi mumkin. Lekin to'g'ri ro'za davrida shirinlikka nima uchun o'ch bo'lishadi? Boy aytib o'tganimdek, patogen mikroorganizmlar faqat shirinlik bilan oziqlanishadi. Biz agar uglevodlarni chiqarib tashlasak, bular nobud bo'lishni boshlaydi. Lekin chiqarmasdan biz aralashtirib iste'mol qilsak, buni foydasi juda past bo'ladi va bu insonlar shirinlikka qaram bo'lib qolaverishadi. Shuning uchun biz ko'pincha og'iz ochish davrida ikkita xurmo yeyishni tavsiya qilamiz. Xurmo yeyish mumkin, yo bo'lmasam ovqatdan keyin yoki saharlikdan keyin juda ham shirin bo'lmagan azgina olma yo bo'lmasam rezavor mevalar, ya'ni malinalar yoki hozir nima deydi, chernikalar bor-ku, gumbikalar, va shularni yeyishi mumkin. Aha, chinarli. Ular bilan uni o'rnini bossa bo'ladi va bular organizmimizdagi insulinni juda ham katta miqdorda ajralib ketishini oldini oladi. Apelsinlar iste'mol qilsak bo'ladi. Tushunarli. Demak, bir oy mobaynida biz ham ibodat o'laroq, ham organizmimizni to'g'ri ishlashga, to'g'ri ovqatlanishga o'rgatib olishimiz mumkin ekan. Buning uchun o'sha o'zimizni e'tiqodimiz kuchli bo'lishi, irodamizni biz jilovda ushlay olishimiz ayniqsa bu oyda juda ham oson bo'ladi. Shuning uchun bunda imkoniyatdan sabr oyi deb sabr qilishga ham o'rganamiz. Demak, har tomonlama imkoniyatdan foydalanganimiz o'zimiz uchun foydali va afzal ekan. Rahmat Dildoraxon. Juda ham kerakli, foydali tavsiyalar bo'ldi. Faqat bitta narsaga sal yuragim nima qilib turadi? Shu berilgan tavsiyalarga rioya qilinarmikan? Nechta odam bugundan boshlab saharlikda ancha ko'pchilik rioya qiladi. 1 litrgacha. Shaxsan Shuhrat Rahmatjon bugundan boshlab gapirmayapman. 1 litr. Umuman aytganda o'zini sog'lig'iga e'tibor bo'lmaslikka ko'pchilik rioya qiladi. Chunki agar suvdan boshlasangiz, ko'plab muxlislar bilan suhbatda bo'lganimda sizlarni ko'rsatuvingizda berib borilgan tavsiyalarni men hayotimga tatbiq etaman degan, lekin to'g'risi suv to'g'risini so'ramagan. Men suv to'g'risida gapiryapman. Ertadan boshlab Shuhrat Rahmatjonovni har efirda o'zim nazorat qilaman. Dildoraxon, bizni tomosha qilib turgan Oyda hayot live dasturining muxlislari o'zingizni, mijozlaringiz bor, ularga kun tavsiyalaringiz, tilaklaringiz bo'lsa marhamat. 3-chi kamera sizga ishlayapti. Muxlislarimizga ro'za oyida sabr, kuch-quvvat va baraka tilayman. Ilohim ro'za davrini juda ham ser mazmun va foydali qilib tugatishini tilab qolaman. Rahmat. Sizga ham go'zal tilaklaringiz hamroh bo'lsin. Tavsiyalaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Hozir Dildoraxon shoshilib yana xizmatga otlanib turibdilar. Kuningiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat. Rahmat. Salomat. Demak, aziz telekanal tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Navbatdagi suhbatimiz angrelik mehmonlar bilan bo'ladi. Hozir esa qisqagina tanaffus. Dildoraxon.
Dasturimiz davom etadi. Bizning navbatdagi mehmonlarni sizlarga tanishtirib o'tsam, Angren shahar 34-sonli tayanch harakat a'zolari shikastlangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab internati o'qituvchisi Sherzod Qoshev hamda ushbu maktabning o'quvchilari. Assalomu alaykum. Endi o'quvchilar dedik, Sherzod, mana shu o'quvchilaringizni bizga, qolaversa teletomoshabinlarga yaqindan tanishtirasiz. Bularni bu qizlarni ham o'quvchilar deymiz, ham tarbiyalanuvchilar deymiz. Nimaga? Chunki bizda ham ta'lim olishadi, tarbiya olishadi. Bizda shu yotib, ham o'qishib. Bu qizimiz Karomat qizimiz, o'zi asli to'g'risi ko'rinishidan og'ir vazmin bo'lgan bilan, lekin o'sha jismoniy tarbiya dars jarayonlarida o'sha harakat sifatlarini deb sezib qoldik. O'zi bilan suhbat o'tkazganimda o'sha stol tennisiga qiziqishini aytdi. Va bu qiziqishini zudlik bilan amalga oshirib, bizning maktab internatimizda o'sha stol para stol tennisi tashkil etilgan. Shunga javob qildik. Qiziqish o'tdiki, bu qizimiz boshqa o'quvchilarga qaraganda tezda yaxshi natijalarga erishib ketdi. Hattoki yuqori sinflar o'rtasida ham o'sha tashkil qilingan musobaqalarda ham yaxshi natija ko'rsatdi-da, biz taklif qildik. Shahar viloyat bosqichlariga. To'g'ridan-to'g'ri yo'lda ham birinchi o'rinlarni oldi faxrlik. Keyin respublika miqyosidagi musobaqalarga qatnashni boshladi. Yo'lda ham endi ozgina to'g'risini aytsam, ko'p qizlarda, bolalarda e'tibor beraman, hayajon bo'ladi. Bu qiz umuman hayajon bo'lmadi. Jarayonlarda og'ir vazmi o'sha kerakli joyda, kerakli harakatlarni amalga oshirdi. Faxrlik, respublika miqyosida faxrlik ikkinchi o'rinni oldi. Juda ham yaxshi va mana yaqin kunlar orasida ham xotin-qizlar bayramiga atalgan deymizmi, bag'ishlangan bir xotin-qizlar kubogi bo'ldi respublika miqyosida. Vafiyatda bu musobaqada 18 yoshdan oshganlar, lekin bu qizimiz yaxshi natijasini ko'rdi. Toshkent viloyati paralimpiya qo'mitasi tomonidan kelish qizni olib boramiz işte. Haqiqatan ham yuzimizni yerga qaratmadi, juda ham yaxshi o'zidan katta qizlar bilan bellashib Ana bunday diplomlar, maqtov yorliqlarni, medallarni qo'lga kiritib keldilar. Demak, maktab internatini diplomlar, maqtov yorliqlar yig'iladigan o'sha joyi yana ko'payib, yana soni ko'paydi. Keling shu o'rinda Karomatxon o'zlarini ham suhbatga tortaylik. Baylimi? Karomatxon, mana hozir ustozingiz sizni hayajonlanmaydi. O'zini juda ham og'ir bosiq tutib olgan, deyaptilar. Lekin İçingizde bar mı hayajon bo'ladi-yu? Ha? Shu haqda. Men Dasamat va Karomat, Angren shahar 34-chi maktab internat o'quvchisiman. Hozirda 10-chi sinfda o'qib kelmoqdaman. Men bu stol tennisiga qiziqishim oldindan bo'lgan. Men bunga hozirda 1 yil bo'ldi shug'ullanayotganimga. Bunga qaramasdan o'rinlarni olib kelmoqdaman. Shu trenerimning so'zlaridan nimalar olyapman o'zimga. Qarang, 1 yil bo'lgan bo'lsa, 1 yillik ichida ancha-muncha yutuqlarni qo'lga kiritibsiz-da, ha? Davom ettiring. Men bu stol tennisini o'ynashda davom etmoqchiman. Kelajakda men yuridik universitetiga topshirmoqchiman. Bu stol tennisi menga hobi bo'lib qoladi. Mening qiziqishlarim, men ingliz tili, rus tiliga qiziqaman. İngiliz tili, rus tiliga qiziqaman. Hozirda rus tili tugaragiga bormoqdaman. Juda ham yaxshi. Endi Karomat, yuqorida baribir hayajon haqida so'radim-da. Hayajonlanasizmi, to'g'rimi? Ozroq. Ozroq hayajonlar. Qanday bo'lsasiz hayajonni? Chalg'itasizmi o'zingizni yoki qanaqadir o'zingizga o'zingiz gapiradigan gaplaringiz bormi? Yoki ustozingizga qarab turasizmi? Kimdir onasini o'ylaydi, kimdir O'zbekiston bayrog'ini tepaga ko'tarayotganini xayoliga keltiradi. Qanaqa hayajonni bo'lsasiz? Yo'q. Osha Ayda yenge bo'tib ketaman. Hayajonga ahamiyat bermaysiz. Unga o'zingiz e'tiboringizni bermaysiz. Sherzod, shu o'rinda mana sportchilarimizga hayajonni bosasiz, ruhiy o'zini quvvatlantira olish nuqtai nazaridan qanaqa tavsiyalar? Bizda o'sha sport musobaqa oldi tayyorgarligi bo'ladi. Albatta, psixologik tayyorgarlik, fiziologik tayyorgarliklar bo'ladi. Bu tayyorgarliklarda biz obyektivni bu narsani ko'rsatib o'tib ketamiz.
maqsad misol g'alabami? Faqat shu g'alaba haqida. Chunki atrofda har xil balichilarni anaqalar e'tibor bermasdan bu tayyorgarlik bo'ladi. Sportchi jangga oli tayyorgarlik deyiladi. Shuhrat bu savolni bekorga berganmi yo'q? Mana Sherzodga alohida minnatdorlik bildirmoqchiman. Shu efirdan tashqari paytlarda ham bot-bot aloqaga chiqib turadilar. Maktab o'quvchilari bilan video orqali salomlashib, so'rashib, esingizda bo'lsa, o'tgan safar Sherzod o'g'il bola shogirdlari bilan, talab o'sha o'quvchilar bilan, tarbiyalanuvchilar bilan kelgandilar. Bayram bilan tabriklab turishadi, o'tkazilgan musobaqalar haqida gapirib turishadi va Sherzod o'zi o'qituvchi bo'lib turib, ularni psixolog ham deya olaman. Bolalarni o'sha qo'llab-quvvatlab, rag'batlantirib, mana bugungi chiqishimiz ham Sherzodni aynan ana shunday harakatlari asosida ro'y berdi. Rahmat Shuhrat. Sherzod. Keyingi qizimizni tanishtirasizmi? Ha, keyingi qizimiz Kamola qizimiz. Bu qizi ham alohida o'zining ta'riflari bor. Biz o'sha jismoniy tarbiya darslarida o'sha 5ta jismoniy sifatga e'tibor beramiz. Albatta, sirasi o'sha yo'naltiramiz. Bu qizi o'sha oyog'ida rastyashka deyiladi i zrivnoy skorost oyog'ida i para taekwondoda taklif qildik. Biz Angren shahrida o'sha sport maktablarida para taekwondo tashkil etilgan Ahmed Bahodir degan murabbiy ostida olib bordik. Juda qisqa vaqtda bu ham o'sha viloyat, shahar, viloyat, respublika miqyosida musobaqalarga qatnashib faxriy o'rinlarni egallab keldi. Bu qizimiz shu qizimizga o'xshab ketadi xarakterlar. Bu o'zini bosib olgan. Og'ir, bosiq, hayajon degan holatlardan chetda. Faqat maqsad sari olg'a. Mana bu ko'rib turgan diplom, bu birinchi darajali diplom Kamola siziki ekanda, bu o'sha sportning para taekwondo turi yo'nalishi bo'yicha kattalar va o'smirlar o'rtasida O'zbekiston chempionati g'olibi. Sizda qanaqa hayajonlar bo'ladi, qanaqa kechirmalar bo'ladi? Endi hayajon bo'lmasa kerak, endi boshida chiqishda, tatamiga chiqishda hayajon bo'ladi. Keyin esa u yoqqa nimalar ko'z oldingizdan nimalar o'tadi? Ayniqsa agar yutib qolsangiz, qanday xursand bo'lasiz? Ichingizdan qanaqa hayajonlar o'tib ketadi o'sha paytda? Hayajon bo'ladi. Masalan, Angrendan Toshkentga yo'lga chiqqanda ichimda "Ey xudo, yuzim yorug' bo'lsin" deb borganman. Hayajon qachon yo'q bo'ladi? O'sha tatamiga chiqqan paytda ham raqib oldingizda namoyon bo'lganda, menimcha hayajon bo'lmasa kerak-a? Ha, raqibni ko'zlariga qaraganlardi. Komola, bu hayajon boshqa narsa, qo'rquv boshqa narsa-da. Siz qo'rqasizmi shu nimadandir? Nimadan qo'rqasiz? Musobaqalardan oldin. Yes, tashlashim. Bu tasha olamanmi deb qo'rqaman. Ha. Demak, tayyorgarliklar paytida o'zingizga qo'ygan maqsadni erisha olamanmi yo'qmi deb qo'rquv bo'ladi. Uni qanaqa qilib yengasiz? Kimlar yordam beradi? Qanaqa yordam berishadi? Trenerim yordam beradi. Bularni qanaqadir sehrli so'zi bormi? Nima deb yordam berishadi? Nima deb ular sizlarni bir pasta meni xotirjam qilib qo'yishadi? Harakat qilaver deydi. Tushib ketadi sekin-sekin. Menimcha bular sen yaxshisan, sen har doim g'olib bo'lasan deb quloqingizga quyib turishsa ham kerak-a? Endi Komolaxon, mana o'qituvchilarni hozir maqtayapsiz, mana yutuqlar, fotosuratlarda ham ko'rinib turibdiki, turli musobaqalarda qatnashib, faxriy o'rinlarni egallab kelyapsiz. Aytingchi, kelajakda rejalaringiz qanday? Umuman sport sohasida kasb o'laroq qanaqa rejalaringiz bor? Kelajakdagi rejalarim o'qishga kirish, institutga. Keyin chempion bo'lish. Qaysi yo'nalish bo'yicha oliygohga topshirmoqchisiz? Moliya. Moliya yo'nalishida. Men endi bekorga sizni kelajak rejalaringiz haqida shunaqa maydalab so'ramayapman. Hozir efirimiz avvalda siz telefoningizni qo'lingizga olib, hozirgi yoshlar singari blogerlarga o'xshagan harakatlar qilib, bizni ham yoritishga harakat qildingiz. Endi mana har ikkingizga savol bo'ladi. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda o'zini o'zi qilayotgan ishlarini, erishayotgan yutuqlarini ko'rsatib borish urf bo'ldi. Siz ham bu sohaga qiziqishingiz bormi, yo'qmi? U qanday ahvolda? Holatda. Qiziqaman, ko'p emas. Ko'p emas. Nima uchun? Nimaga ko'p vaqtingizni telefonda, ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazmaysiz? Nimaga? Endi kelajagim ham o'qish bilan bo'ladi. O'qishga kirishim kerak, institutga. Telefon o'ynab o'tiraversam, qolib ketadi. Karomat, sizda qanaqa ijtimoiy tarmoqlar? O'rtog'im aytgandek, ko'proq kitob o'qish bilan vaqtimni o'tkazishga nima qilaman?
telefondan baribir ko'p foyda yo'q deb o'ylayman. Tushunarli. Sherzod, shu o'rinda siz faoliyat olib borayotgan maktab o'quvchilari telefondan foydalanish odobi, tartibi haqida qanday bir fikrlar ayta olasiz? Qanaqa yo'l tutasizlar o'qituvchilar? Bu savol juda ham o'rinli bo'ldi. Nafaqat bizim maktabda, umuman keng miqyosda olsak ham yoshlarimiz telefonga har xil yondoshadi. Qizlarimiz aytgandek, biz albatta qaysidir ma'noda chegara qo'yamiz. Telefondan, ijtimoiy tarmoqlardan to'g'ri foydalanish mumkin yoki noto'g'ri. Biz o'sha yoshligidan kelajakni ko'proq ko'z oldiga qo'yamiz-da, agar kelajak o'zingizning qo'lingizda. Vaqtingizni bekor o'tkazmasdan unumli foydalaning. Mana masalan, qizimiz aytib o'tdi, ingliz tili, rus tili, shunga o'xshash kelajakda kirmoqchi bo'lgan o'sha soha haqida ko'proq ma'lumot olsa foydaliroq bo'ladi. Albatta bu rahbariyat tomonidan, pedagog xodimlar tomonidan qattiq nazoratga olingan. Qolaversa, hozir bilasiz, butun jamiyatda internet tarmoqlari rivojlanib ketyapti, nazoratga olmasa ham bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz. Lekin internetdan foydali maqsadda foydalansa ham yaxshi bo'ladi. Uni zararidan ko'ra foydasi ham ko'proq, lekin shuni alohida aytishim kerak, buning uchun esa aziz teletomoshabinlar, bizning sahifalarimiz albatta aytib o'tganimizdek internet sahifasida ham bor. Buning uchun esa barcha sahifalarga bizga obuna bo'lishingiz mumkin va bugungi savolimiz, ya'ni SMS savolimizni yana bir bor eslatib o'tsak. Ya'niki farzandingiz professional sport turi bilan shug'ullanishni istaysizmi? Mana shu savolga javobni qisqa raqam 3708 qisqa raqamiga yuborishingiz mumkin. Ha javobi uchun U5, yo'q javobi uchun esa U6 kodini yuboring. Mana shunda internetdan foydalansanglar unumli bo'ladi, to'g'rimi? Rahmat. Bugungi suhbatimiz juda ham ibratli bo'ldi, chunki ko'p oilalarda to'rmuchasi sog' hech narsadan kami yo'q, yegani oldinda, yemagani orqada bo'lib, hayotda nima ish qilishini bilmasdan, qaysi yo'lni tanlashni bilmasdan faqat kunini telefon yoki gadjetlar atrofida o'tkazayotgan bolalar biz ham, yoshlarimiz ham juda ham ko'p bo'ldi. Bugungi ishtirokingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Sherzod, biz bilamiz, hozir bizni deyarli Angren shahrini hamma aholisi desak, shunga umid qilsak bo'ladi, tomosha qilib turishdi. Marhamat, sizlarda maktabingiz o'quvchilariga, Angren aholisiga salom va tilaklaringizni yo'llash imkoniyati bor. Marhamat. Olamlar, assalomu alaykum. Hammani kirib kelayotgan o'sha bayramlar bilan tabriklayman. Bayramlar bizda ko'p. Hamma bayramlarni tabriklayman. Oilam bor, tinchlik, salomatlik, tan xotirjamlik bo'lsin, oilalarga ham, o'sha ishlayotgan pedagog xodimlarga ham, o'sha qilishayotgan mehnatlariga sabr, toqat, matonat tilayman. Va albatta kelajakda nima orzu, yaxshi maqsadingiz bo'lsa, hammangizga yetishib, sport bilan shug'ullaneveringlar. Rahmat, salomat bo'ling. Karomat, kamolla gapirasizlarmi? Tilagingiz bormi? Men maktabdagi o'rtoqlarimga, o'qituvchilarimga, tarbiyachilarimga salom aytmoqchiman. Rahmat, salomat bo'ling, kamolla. Men ham o'rtoqlarimga salom aytmoqchiman, trenerlarimga ham kattadan katta rahmat aytmoqchiman. Rahmat, salomat bo'ling. Kamolaxon, Karomatxon, sizni qilgan mehnatlaringiz, chekkan mashaqqatlaringiz mana bugunchalik hech bo'lmaganda O'zbekiston telekanalida Oyda hayot live dasturi studiyasi orqali o'rtoqlaringizga salom yo'llashgacha olib keldi. Tilagimiz o'ylagan barcha yaxshi niyatlaringizga yetib, istagan oliygohlarga, o'qishlarga kirib, sport yo'nalishida ham katta yutuqlarga erishingizga tilakdoshmiz. Studiyamizni xush ko'rdik. Rahmat. Angrendan yo'l bosib, vaqt ajratib kelganingiz uchun minnatdormiz. Kishilarga, o'qishlarga omad. Salomat bo'ling, rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Oldinda ayollar uchun juda ham qiziqarli mavzular turibdi. Sahifalarimiz bor. Shuning uchun bizdan uzoqlashmaysiz. Hozir navbat e'lonlarga. Rahmat. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Bizning navbatdagi mehmonimizni siz juda ham taniysiz, lekin shunday bo'lsa-da tanishtirib o'tishim lozim, kerak, majburman. Bizning doimiy hamkorimiz, bizning doimiy imijlarimiz ustida, ayniqsa Barmon Ilhomovaning mana shunday imijlari ustida ishlab, o'zlarini beminnat maslahatlarini berib, shunday chiroyli liboslar bilan ta'minlab kelayotgan Ozoda butik saloni asoschisi, rahbari
direktori, bosh raisi Ozodaxon Qodirova. Assalomu alaykum. Ozoda opa, suhbatimiz avvalida sizga alohida rahmat deyishim kerak. Doimiy ravishda Barnoy Ilhomovaning imijlari ustida ishlab, har doim teletomoshabinlarimizga rang barang, chiroyli chiroyli ko'ylaklarda ko'rsatib berasiz. Albatta, va Shuhrat Rahmatjonov ham shu meni yonimda turishga shuning uchun ham orzumand bo'ladilar. Har doim so'rayman, Barno bilan ishlaydi. Ha, rahmat. Ozoda biz studiyamizga xush kelibsiz. O'tib ketgan, kirib kelayotgan va ayni kunlarda davom etayotgan barcha bayramlar bilan sizni qutlaymiz. Oilangizda bo'lgan yangiliklar ham sizga muborak kelgan bo'lsin. Va Ozoda opa, biz mavsum avvalida mutaxassisdan kerakli tavsiyalarni olishga har doim intilamiz va bu borada sizdan o'sha beminnat juda ham qimmatli tavsiyalarni yana aytishim kerakki, tekinga olish bizda imkoniyati bor. Va marhamat Ozoda, bu yil bahor mavsumida qanday bichimdagi, qanday rangdagi kiyimlar trendda bo'ladi, urf bo'ladi va ularni qanday qilib kombinirovat qilib, ya'ni bir-biriga kelishtirib, uyg'unlashtirib kiyinish borasida tavsiyalaringizni aytib o'tsangiz, marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum. O'zbekim go'zal malikalari, har doim shu eshitirishga kelishdan oldin juda ham ko'p o'ylayman. Bugun nima to'g'risida gapirsammikin? Har doim ham bitta gapirgan gapimiz qaytarilmasin deb ko'p harakat qilaman, izlanishda bo'laman. Endi mana hozir bahor yaqinlashyapti. Bahor fasli o'zini ismi bilan bahor, demak bahorda biz ham shu bahorga o'xshab juda ham go'zal bo'lishimiz kerak. Chunki ayollarimiz qishdagi paltolar, qalin kiyimlarni yechgandan keyin ular ham hammasi bahor gullariga o'xshab shunaqangi chiroyli bo'lib ochilib ketishadi. Endi unga yana sayqal berish uchun o'zimiz ham ozgina harakat qilishimiz kerak. Har bitta ayolning eng kasal joyi garderobni ochgandan keyin nima kiysammikin deb qarab turishadi. De har doimgidek kiyadigan kiyimim yo'q deyishadi. Siz shu savolga har doim javob berishga o'zingiz uchun harakat qiling. Nimaga? Hammamizning uyimizda har xil sharflarimiz ko'p. Oddiy kiyim kiydik, oddiy kiyimni bironta bir chiroyli gullari bor, yoki printlari bor, yoki hali nohot printlari bor. Sharflar bilan uyg'unlashtirib chiroyli qilsak bo'ladi. Mana misol uchun sizlarni oldinglarda turgan oddiy oq kofta bilan yubka. Buni ustiga shunaqangi chiroyli printli sharfdan xuddi ustiga haligi nimchaga o'xshab qilingan yarim hozir asimetriya juda ham urfda. Shunaqa qilib kiysak, demak, bahor fasli uchun bizda bahor ertalab salqin, kunduz kuni juda ham isib ketamiz. Kechki payt yana salqin, shunaqa qilib libosni kiysak bo'ladi. Endi hozir juda ham urfda, ayniqsa ofisda ishlaydigan ayollarimiz, faqatgina ofisda emas, hozir qishki liboslarda ham nimchalarni kiyish juda ham urfda bo'ldi. Ayniqsa ofisda kiyadigan ayollarimizga bluzkalarni ranglarini uyg'unlashtirib o'zgartirsak, har kuni demak bizda yangi libos bo'ladi. Agar 3-4 ta bluzka olsak, shu nimcha bilan almashtirsak, demak uyg'unlashtirsak, keyin ko'p ayollar har doim savol beradi. Qaysi rangni qaysi rang bilan uyg'unlashtirsam bo'ladi deb. Tabiatga qarang, osmonga qarang, uchib yurgan qushlarga qarang, daraxtlarga qarang, ochilayotgan gullarga qarang. Ana o'shalardan biz o'zimizga ranglarni bir-biriga uyg'unlashtirishni o'rgansak bo'ladi. Endi mana mana bu libosimiz haqiqiy bahoriy libos. Bu yerda biz bu chiroyli qizil rangli jaket berdik. Endi buni hozir biz uyg'unlashtirishimiz uchun yana boshqa obraz yaratishimiz uchun uni yechib mana hozir mana bu ko'ylakni o'zi ham juda ham chiroyli, juda ham nafis, lekin go'yo salqin bo'lgan mahalda mana endi bunda mutlaqo boshqa obraz bo'ldi. Endi mana Barnoxonni hozir enilardik ko'ylak. Bu ko'ylakni ham hozir yangi obraz qilishimiz uchun kelyapti. Mana buni kiyib ko'ring. Bu hammasini Barnoga olib kelibsiz-da, o'zingizga yana. Ana, yangi obraz bo'ldi. Demak, bir ikkita har xil rangli, ya'ni bitta rangdagi 3-4 ikkita garderobingizda jaket bo'lsa, har kuni yangi obraz yaratsangiz bo'ladi. Endi hozir Barnoxon bu
ko'k rangli jaket kiydilar. Endi hozir oqini berib ko'ramiz. Oldi mana bu ko'ylakni ko'ringlik. Bu ko'ylagimiz juda ham nafis. Bu ko'ylakni yana chiroyli qilib kechki tadbirlarga ham kiyish uchun mumkin bo'lgan hozir bu yil juda ham har xil gullar, juda ham urfda. Shu gul bilan qildik. Endi hozir barnoxonga yana yangi obraz beramiz. Bunu gulini olib, bu kostyumni unga ham kiydirsa bo'ladi, mana endi hozir mana. Ha, boyiga kuk. Shuna. Shuhrat siz ham ancha buncha o'rganib qoldingiz. Ha? Mana. Mana endi bu mutlaqo boshqacha ko'rinishga ega bo'ldi. Endi mana boshqa obraz bo'ldi. Demek, agar ayollar o'zlariga har xil bir xil rangdagi jaketlardan bir ikkita garderoblarda bo'lsa, har bir kiyimga albatta moslab ranglarni tanlashimiz mumkin. Ajoyib. Agar bu bitta uyda ikkita kelin bo'lsa, undan ham yaxshi ekan-da. Akmal aka, kelinizga xilni olib bersangiz, uni almashtirib-almashtirib to'rtta qilib kiyishardi. Shuhrat nima deydi? Iqtisodiyot bo'yicha endi har bitta ayolda, har bitta ayolda o'zida qora ko'ylak ko'pchilik ayollarimizning garderoblarida qora ko'ylak bor. Shu qora ko'ylakka biz mana kichkinagina romanlarni boylasak, yana bitta obraz bo'ladi. Endi hozir bularni olib, bu romanlarni olib biz sharflar bilan sharflarni faqat yelkamizga tashamaymiz. Demak, sharflarni har xil turli tuman boylash usullari bor. Mana bu sharf hozir biz olib bunda qilib chiroyli qilib boylasak ham bo'ladi. Ya'ni boshqa yangi obraz bo'ldi yoki bo'lmasa bunda ikkiga bo'lib mana bunday qilganimizda kiyimim butunlay boshqa obrazga aylandi. Shuning uchun har bitta ayol buning uchun o'zi harakat qilib, o'zini liboslarini uyg'unlashtirib, ranglarini bir-biriga chiroyli qilib tanlab, endi har bir fasl uchun har xil sharflar bor. Demak, mana bu shifon sharflarimiz yoz liboslari uchun, qalaroq sharflarimiz bor. Bular mana kuz va qish fasllari uchun bularni ham har xil qilib uyg'unlashtirib, ranglari bilan o'zini ham chiroyli qilib yoki bo'lmasa, endi yosh kattaroq, uluqroq ayollarimiz har bir kiyimi ustiga bunday qilib tashlab qo'ysa ham mana chiroyli libos bo'ladi. Yana boshqa yangi obraz bo'ladi. Shuning uchun har bittasini ana yana shunaqa qilib, bu ham boshqa obraz bo'ldi. Endi bu har bitta ayolni o'zini fantaziyasiga bog'liq, qana qilib kiyintirib, qana qilib yasattirish. Tushunarli. Ozoda opa, shu o'rinda bir savol paydo bo'ldi. Mana meni hozir ustimdagi ko'ylak juda ham aktiv, faol, printli ko'ylak hisoblanadi va bu ko'ylak uchun masalan sharfmi, biror bir ustidan bir aksessuar tanlashimda qanday qoidalarga rioya qilishim kerak? Faqat iloji bo'lsa, bitta rangdagi sharf. Sidra. Yoki oq, yoki ko'k, mana shu libosi ichida bo'lgan ranglardan tanlab, chiroyli qilib, yoki kichkina ro'molcha, yoki bo'lmasa sharf ham bantik qilib boylasak bo'ladi. Demak, zinhor faol printli kiyimlarni ustiga yana ham faol sharflar, yana qo'shimcha aksessuarlar, bu endi ortiqchalik qiladi. Juda ortiqchalik qiladi. Har doim hamma modelyerlar iloji boricha kundalik kiyimlarga ham, kechki kiyimlarga ham minimalizmni tatbiq qilishadi. Ayol kishida qancha kiyimida ortiqcha narsa kam bo'lsa, bu har bitta ayolning didini yuqoriligini ko'rsatadi. Mana bugun siz kiyib kelgan libos sizni didingizni ham, umuman o'sha o'z qilayotgan kasbingizga munosabatingizni ham ko'rsatib turibdi. Va mana shunday liboslar, hech qanaqa bir yutqizishi yo'q bo'lgan liboslar bunda istagancha aksessuarlardan foydalansa bo'ladi. Endi iloji boricha ko'paytirmasdan bir donagina. Yo'q, men aytmoqchimanki, mana rang o'laroq, rang o'laroq kiysak bo'ladi. Ha. Masalan, mana shu rangda hozir sharfni qanaqa taqsak, siz ustingizda yana ham ochadi o'sha libosni.
Juda ham chiroyli. Hozirda bu yil o'zi qaysi rangli urf bo'lgan? Ha, albatta, bu yilgi rangi albatta aytib o'tishimiz kerak. Pantone instituti bu yilgi chiqargan qarori bo'yicha shaftoli guli rangi bu yil urfda. Keyin bu yil juda ham hamma jaketlarga, koftalarga, bluzkalarga mana mana shunaqa chiroyli gullarni taqish juda ham urfda bo'lgan. Mana bizda bor edi boyagi. Buni taqib qo'ysam bo'ladi? Bo'ladi. Hammasi bu yil juda ham urfda. Mana bu yilgi jaketlarimizda mana hammasida chiroyli gullarni taqish juda ham urfda bo'ldi. Gullarni o'lchamlari kattadan kichkinagacha. Kimga qanaqasi yarashsa, avvalambor har bitta ayol o'ziga yarashgan kiyimni kiyishga harakat qilish kerak. Albatta, shu yerda bo'lish kerakmi yoki boshqa joylarda ham bo'lsa? Yo'q, hozir yo'q, o'ng tarafda yoki chap tarafda yoki bo'lmasa, beliga rimeyla taqqanda, beliga rimeyla taqqanda rimeyni o'ng tarafida yoki chap taraflarida ham taqsa bo'ladi. Hozir endi yengligiga ham qo'yish urf bo'ldi. Endi har bitta ko'ynagini yana uyg'unlashtirishimiz uchun har xil jaketlarimiz bor. Bu jaketlardan foydalanib, kiyimlarimizni yana obrazini o'zgartirsak bo'ladi. Hozirda shu ro'mol mana shu ofis variantidagi kiyimimizga tushadimi? Yoqalari bordi, shuning uchun. Ha, yoqali narsaga imkon qadar taqmaganimiz ma'qul. Mana buni ham bilib olganimiz yaxshi bo'ldi. Demak, oq bluzkalarga ham, oq yoqaliga ichidan, tegidan. Ha, yoqani ichidan. Yo, ichidan. İki tarafıda. İki tarafıda, sekin tugunça qilib, bunda ko'rsatib qo'ysak bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Ha, ana. Buni ichiga kirg'izamiz. Kavboylarni. Ha, shunaqa usuli. Bu ham juda ham urfda, shunaqa qilib kichkina ro'molchalarni bor. Endi albatta bu olib tashlagan holatda bo'ladi. Hozir bandamda ro'mollar ham juda ham urfda. Top ko'r deydi, hozirda. Ha, ana. Bu ham juda ham chiroyli bo'ladi. Ana. Bitta kiyimni o'zida bir necha obraz yaratilyapti. Endi albatta har bitta ayolning ham moliyaviy darajadan har kuni libos olishga kuchi yetmaydi, lekin chiroyli kasinkalar, chiroyli sharflar bilan kiyimlarni juda ham chiroyli qilib uyg'unlashtirish mumkin. Hadib yangi kiyim olishga kuchi yetmaydigan ayollar uchun ham juda kiyim ham uvali bo'ladi. O'shaning uchun mana qilib chiroyli qilib o'zlari uyg'unlashtirsalar bo'ladi. Hozirda men yana bitta narsaga ahamiyat berdim. Bugun siz keltirgan kiyimlarning hammasi tabiatdan olingan ranglar bilan. Albatta. Hech bitta sun'iy rangni, ko'zni charchatadigan, asablarni taranglashadigan rangni ko'rganim yo'q. Demak, xulosa qilsak bo'ladi, bu yil bahor mavsumi uchun tabiiy ranglar yana ham urfda bo'ladi. Endi bir yili bir neonovi ranglar urfda bo'ladi. Endi hozir bu yil albatta eng asosiy rangimiz bu shaftoli guli rang. Keyin qizil rang ham urfda bu yil. Endi eng kerakligi o'zingizga yarashgan narsa urfda. Endi hozirda shu o'rinda yana bitta narsa aytib o'tsangiz, ko'pchilik ayollar boshqa ayollarning ustida ko'rgan kiyimini menga bu yarashmasa kerak, bu rang, bu bichim menga yarashmasa kerak deyishadi. Lekin Ozoda butik liboslar do'koniga borganingizda Ozoda Qodirovani o'zlari boshing sizga shu bosh bo'lib har bitta ko'zingiz tushgan kiyimni kiyib ko'ring, kiyish bepul, kiyib ko'ring deyishadi-yu, kiyganning o'zida ko'pchilik hayron qoladi. Men buni yarashmaydi deb o'ylardim deb. Shu borada. Ko'pchilik ayol hech narsa demasdan darrov o'zigisiga fatvo chiqarib qo'yishadi. Lekin eksperiment albatta qilish kerak. Kiyimlarni kiymasdan baho berish mumkin emas. O'zi shunaqa maqol bor. Kiyimga kiyimxonada baho beriladi degan. Shuning uchun osqichda turgan kiyimga biz baho beramiz. Shuning uchun albatta Ozoda Qodirova boshchiligidagi jamoani Ozoda butik liboslar do'koniga tashrif buyuring, konsultatsiya oling, yarashganini xarid qiling va o'zingiz hayotdan mamnun bo'lib yuring. Ozoda opa, bizni teletomoshabinlarimizga Ramazon kunlari, bahor ayyomlari, umuman hayot uchun tavsiyalaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, birinchi kamera sizga ishlayapti.
Güzel malikelerim, her daim baharda açılıp saçılıp yürüyün, her daim güzel bulayım, siz bunu arzıyorsunuz. Sağ ve selamet bulayım. Rahmet, sağ olun. Kiganiz için, hemkarlık için rahmet olsun. Rahmet, rahmet. Demek aziz, etiyeli tomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham mana o'z nihoyasiga yetdi. Ertaga ham bizni aynı daqiqa, aynı damlarda, vaqtda bizni tomosha qilishdan yodingizdan chiqmasin. Bu siz sevgan, sizni sevgan Oydin Hayot Live dasturi. Sog'lik, omonlikda ko'rishguncha.